Assalomu alaykum. Xo'p, bugungi darsda sizlar bilan Solana coin'ini oylik time frame'dan to 1 minutli time frame'gacha bo'lgan holat haqida gaplashamiz. Ya'ni, bu darsning mavzusi bitta coin bilan ishlayotganda nimalarga ko'proq e'tibor qilishlik kerak, shu haqida bo'ladi. Xo'p, bunda boshladik. Bizda Solana coin'i va oylik time frame. Xo'p, oylik time frame. Menda bitta indikator bor va bizga yana bir indikator kerak bo'ladi, RSI degan. Hop, mana shu ikkita indikator orqali sizlarga tushuntiraman. Ya'ni umumiy bitta coin bilan ishlayotganda agar indikatorlardan foydalanadigan bo'lsak, indikatorlarda nimalarga e'tibor qilamiz? Inshaalloh shular haqida batafsil tushuntiraman. Oylik time frame da ishlayotganda biz albatta qarshilik va qo'llab-quvvatlash zonalarga e'tibor qilishligimiz kerak. Texnik analizda. Hop, bizda Solana oylik time frame va bu yerda coinlarni qaytgan narxiga e'tibor qilsanglar, bizda mana bitta coin birinchi qaytish narxlari shamni tanasidan chizib oldim, chunki bu bizga qo'llab-quvvatlash zonasini bajaradi. Ya'ni bu bizga qo'llab-quvvatlash zonasi hisoblanadi. Agarda mana shu qo'llab-quvvatlash zonasini pastida yopilsa, shamlarni tanasi, biz yana bir korreksiya qilamiz. Ya'ni bu tushishligi yana davom etadi. Xo'p, Solanani oylik time frame'da juda muhim narxda. Agarda hozirgi narxidan yuqoriga ko'tarilib, mana shu biz tortgan 125 narxini ustida yopilsa, inshaalloh ko'tarilishligi mumkin. Yuqoriga ko'tarilishligi mumkin. Agarda bu narxni pastida xuddi shu holatda yopilsa, ya'ni $120 atrofida yopilsa yoki undan ham pastroqda yopilsa, dakansa tushishligimiz mumkin $100 gacha. Va bu yerda sizlarning e'tiboringlarni likvidatsiyalarga qarataman. Bu yerda shamda mana soyasi qolgan va bu yerda yana bitta soyasi bor. Bular hammasi likvidatsiya hisoblanadi. Likvidatsiyani bizda aprel oyi tozalagan bu yerdan 3 ta likvidatsiyani. Bu likvidatsiyalar, har bir likvidatsiyalar ichki strukturadagi likvidatsiyalarni tozalagan, e'tibor qilsanglar. Xo'p, bu yerdagi bundan avvalgi likvidatsiya, mana bu likvidatsiya ichki strukturaning likvidatsiyasini tozalagan, to'liq. Va bizda aprel oyidagi shamni soyasi to'liq 3 ta likvidatsiya, ya'ni muhim bo'lgan likvidatsiyalarni tozalab bergan. Bu degani keyingi tushishligi, agarda shu yerda bizda bitta likvidatsiya qoldirsa, undan avvalgi likvidatsiya bu bo'ladi $95,000. Va yana yaqinda misol uchun ko'tarilib yuqorida bitta likvidatsiya qoldirsa, tushishligiga bu bir sabab bo'ladi. Aytaylik, mana shu yerda bitta likvidatsiya qoldirdi, ya'ni bu yerdan bozor ko'tarildi. Yana shu narxga bir tushib, yana yuqoriga ko'tarilib ketdi. Bu yerda shamni soyalari qolgan. Qachondir mana shu likvidatsiyalarni tozalagani, olgani bozor tushadi, pastga harakatlanadi. Ya'ni bozorning hozirgi narxi juda muhim narxda, muhim holatda. Ya'ni ko'tarilishlikka ham, tushishlikka ham aniq bir nima yo'q, tasdig'i yo'q. Ya'ni noma'lum trend. Umumiy e'tibor qiladigan bo'lsak, umumiy holatda ijobiy, ya'ni ijobiy. Bunga misol yuqorida aytganimizdek qo'llab-quvvatlash zonasida bozor ushlab turibdi. Ya'ni avvalgi shamlarni tanasiga e'tibor qilsanglar, bunchalik ko'p vaqt bu yerda bo'lmagan. Undan keyingisi katta ob'yomda bittalab tushib olgan. Bundan keyingi oylik sham 3 kun qoldi yopilishligiga, mana shu yerda o'rinlashib yuribdi. Ya'ni bu degani up trendga ham, down trendga ham bozor harakatlanishligini bilmayapti. Xo'p, endi oylik time frame'da aniq e'tibor qilishinglar kerak bo'lgan holatlarni aytdim. Shu birinchi o'rinda sizlar doim e'tibor qilinglar oylik time frame'da va haftalik time frame'da shamlarning tanasiga. Bu tana qismlari albatta qarshilik va qo'llab-quvvatlash zonasini bajaradi. Ya'ni bu yerda mana 4 oy bozorda holatda bitta narx atrofida bo'lgan. Bu 4 oy katta vaqt. Tushunyapsizlarmi? 4 oy. Va pastda e'tibor qilsanglar, bu yerda mana shu birinchi qaytishligi bu yerda. Xo'p, 2023-yil 1-dekabr oyi, undan keyin mana 24 yanvar to'liq mana xo'p 24 sentyabrgacha mana shu narx atrofida bo'lgan. Ya'ni bu yerda yorib o'ta olmagan pastga yoki yuqoriga ko'tariladigan bo'lsa ham katta ob'yomda ko'tarila olmagan. Ya'ni mana shu narxlar, mana shu qo'llab-quvvatlash zonalari juda muhim. Xo'p. Endi haftalik time frame'ga o'tamiz. Xo'p, haftalik time frame'dan avval
Biz birinchi o'rganayotganimizda, ya'ni yangi treyderlar o'rganayotganda birinchi firewalling ham, ya'ni imbalanslarni o'rganishadi. Imbalanslar muhim. Ya'ni oylik time frame'da. Buni ham e'tiborga olsanglar, inshaalloh zarar qilmaydi. Xo'p, bu yerda shani tanasida e'tibor qildik tanasiga. Yuqoridagi qarshilik zonasi ham bor bu yerda aniq bo'lgan bizda. Qarshilik zonasi agarda yuqoriga ko'tariladigan bo'lsa, $208 gacha qo'rqmay ushlab tursanglar bo'ladi. Ya'ni $208 sekin bir qismini yoki bir 80-90% sotsanglar yaxshi. Ya'ni o'shagan coinlarni, olgan coinlarni. Xo'p, Solana coini bo'yicha gaplashamiz. Xo'p, haftalik time frame'da ham umumiy trendga qaraydigan bo'lsanglar, biz ancha yuqoridamiz. Ancha yuqoridamiz. Bu yerda o'sha stopsiz savdoga kirishlik sal odamni cho'chitadi. Chunki bu hozirgi narxdan agarda tushadigan bo'lsa, indamay shu $100 gacha hop keyingi tushishligi $45-50 gacha Alloh alam tushishligi mumkin. Agarda hozirgi narxida misol uchun ushlab qola olmasa bozor, bu tushishligi $40-50 gacha ketishligi mumkin. Hop, haftalik time frame'da endi yaqinroq analiz qilamiz. Xo'p. Oylik time frame bilan bir xil holati, hech qanday katta o'zgarish yo'q. Bu yerda mana avvalgi qizil sham order blok bo'lib qolgan. Mana shu order blok juda muhim. Mana shu narxda, mana shu zonadan yuqoriga ko'tarilishlik kerak. Agarda buni yorib o'tib yuqoriga misol uchun ko'tarila olmasa, yana tushadigan bo'lsa pastga. Oxirgi likvidatsiya hozirgi mana kutayotgan narxi mana shu $95,000 likvidatsiyasini bir olib harakatlanishligi mumkin. Agarda yuqoriga ko'tariladigan bo'lsa, haqiqatdan ya'ni bullish trendda davom ettiradigan bo'lsa. Ya'ni oxirgi narx agarda buni buzib o'tib pastga, shamni tanasi bilan pastga yopiladigan bo'lsa, mana shu narxlarda hop $87,000-90,000 atrofida shamni tanasi bilan yopiladigan bo'lsa, yana dakansa oqishligi mumkin. Ya'ni yuqorida aytganimdek, o'sha $50 gacha yoki $70 gacha tushishligi mumkin. Shunga hozirgi narxi juda muhim. E'tibor qilinglar avvalgi holatlariga. Bunaqa narx atrofida ko'p qolib ketmagan. Bu yerda e'tibor qilsanglar mana 1 oydan beri bitta narx atrofida. Ya'ni bozorda aniq bir o'zgarish yo'q. Hop, ichki strukturalarda, misol uchun bozorning kunlik holatlarini ko'rsanglar, 2-3%, balki 5% gacha harakatlanyapti. Bu 5% gacha harakatlanyapti degani ko'tarilib ketadi degani emas. $150 gacha yoki $200 gacha. Shunga albatta katta time frame'larda analiz qilib keyin kirishinglar. Va yuqorida bizda birinchi qoldirgan order blok bor. Mana e'tibor qilsanglar mana shu yerda, ana shu qizil shamni olsak bo'ladi. Mana e'tibor qilinglar, bu yerda mana avval kelgan bu yerga. Avval kelgan. Hop, bundan keyin kelishligi ham bu qarshilik bo'lib qolgan. Chunki yuqorida maksimum order blok bu qarshilik vazifasini bajaradi. Agarda yuqorida bo'lsa, bu yerda impuls bilan yorib o'tgan va buni tushishligi qo'llab-quvvatlash zonasi bo'lib qolgan va yana katta ob'yomda buni yorib o'tgan, tushgan. Hop, keyingi chiqishlik yana qarshilik. Hop, bu yerda yorib o'tgan mana. Keyin o'sha bitta qaytish bilan, ya'ni bir haftalik qizil sham bilan keyin yorib o'tgan, yana tushgan. Agarda bozor bu yerdan yuqoriga ko'tariladigan bo'lsa, mana shu narxgacha ko'tariladi. Mana shu narxgacha chiqadi inshaalloh. Agarda buni ham yorib o'tadigan bo'lsa, oxirgi chiqish narxi hop mana shu $252,000. Ya'ni $250,000 atrofida sekin pozitsiyalarni yopsa bo'ladi. Agarda katta ob'yomni ko'tarilib, misol uchun bu $296,000 da yuqoriga yorib o'tsa, ya'ni yuqorida yopilsa shamni tanasi mana shu yerlarda. Mana shu yerlarda yopilsa, dakansani ko'tarilishligimiz mumkin $400 gacha. Xo'p, haftalik time frame'da mana shu nimalar juda muhim. Ya'ni bu yerda yashil sham bilan aniq bir tasdiq olishligimiz. Yashil shamni tasdiq bo'lmas ekan, savdoga kirishlik juda katta risk hisoblanadi. Xo'p, haftalik time frame, endi kunlik time frame ko'targan bo'lsak, kunlik time frame'da nima qolyapti? Xo'p, kunlik time frame'da endi sekin trendlarga e'tibor qilib, up trend, down trend yoki patternlardan foydalanib analiz qilsak bo'ladi. Xo'p, kunlik time frame'da ham bir xil. Xo'p, haftalik time frame'dagi holat bo'yicha bir xil. Xo'p, oxirgi tushish narxi, xo'p, mana bu yerda biz order blokda olganimizdek, kunlik time frame'da ham shu bitta order blokdan bozor
qaytishligi ehtimoli yuqori. Mana shu yerdan bir ko'tarilib berishligi kerak. Mana shu yerdan bir ko'tarilishligi kerak. Xo'p. Undan avval umumiy kelayotgan trendga e'tibor qilamiz. Yuqorida maksimumdan, xo'p, keyingi impulsga tortamiz. Mana trend line. Xo'p, trend line. E'tibor qilinglar. Buni hali aniq bir sog'lom sham bilan buzib o'tgani yo'q. Hozirgi holatda buzib o'tgan mana oxirgi sham. Kechagi yashil sham buzib o'tgan, lekin bugungi qizil sham bilan e'tibor qilsanglar, shu zonaga yana qayta o'tdi. Xo'p, bizga endi e'tibor qilinglar. Kunlik time frame'da ham shamlarni tanasidan ishlaydigan bo'lsak, xo'p, tana qismi bizga yaxshi ishlab beradi. Xo'p, bu yerda e'tibor qilinglar mana. Shamlarning tana qismi. Bu yerda qarshilik bor. Bu yerda qarshilik, juda muhim qarshilik. Agarda hozirgi holati bo'yicha ko'tariladigan bo'lsa, mana shu zona qarshilik bo'lib qoladi. Bu kunlik time frame'da. Agarda biz ichki strukturalar bilan ishlaydigan bo'lsak, 4 soatlik, 1 soatlik, 2 soatlik mana shu qarshilikgacha, ya'ni $126 e'tibor qilishligimiz kerak. Ya'ni bu juda muhim zona hisoblanadi. Ya'ni take profit qo'yishligimizga. Agarda bu yerda misol uchun foydalarni olmaydigan bo'lsa, yana bir qaytishlik mumkin. Hozir yana ichki strukturaga kiramiz, balki mana shu yerda muhim qarshiliklar bordir. 4 soatlikda, 2 soatlikda. Har bir time frame'larda o'zini qarshilik qo'llab-quvvatlash zonalariga e'tibor qilishligimiz kerak. To'g'ri aytishinglar mumkin. Misol uchun kunlik time frame'lar haftalik time frame'larga qarab harakatlanadi. Haftalik time frame'lar bo'lsa, oylik time frame'larga qarab harakatlanadi. Bu to'g'ri, bu shubhasiz. Xo'p, bu yerda asosiy narsa biz qarshilik qo'llab-quvvatlash zonalariga e'tibor qilishligimiz kerak. Bu yerda mana e'tibor qilsanglar, kunlik time frame'da bu yerda qarshilik bor, ya'ni $126 da. $126 agarda qaytarigan bo'lsa, misol uchun aytaylik, qaytarigan bo'lsa, haftalik time frame'da ko'tarilishli trendini beryapti. Ya'ni analiz qildik, taxminan bu yerda $130 gacha chiqishligi ehtimoligi bor. Ya'ni haftalik time frame analizi bo'yicha. Lekin kunlik time frame'da qarshilik bormi? Bo'ldi, bu yerdan bitta retest qiladi, ya'ni korreksiya qiladi. Bu impuls hisoblansa, bu yerdan bitta korreksiya qiladi. Keyingi impulsi o'sha haftalik time frame analiz qilganimizdek $130 gacha ko'tariladi. Ya'ni ichki strukturalarda albatta impuls korreksiya bilan harakatlanadi. Illo haftalik time frame'da bitta sham bilan misol uchun ko'tariladigan bo'lsa ham, ichki time frame'larda albatta strukturalar bor. Shunga e'tibor qilinglar. Ya'ni oylik time frame'da bo'ldi, bozor ko'tariladigan holatda biza bemalol qo'rqmay ishlasak bo'ladi degan narsa yo'q. Shunga e'tibor qilinglar. Hop, bular bizga endi kerak emas. Hop, biz gaplashdik, $126 da bu yerda muhim qarshilik bor. Agarda ko'tariladigan bo'lsa, bu yerda bir tushib oladi. Hop. Avvalgi holatlarda bizda order bloklar bor. Mana, order bloklar. Bu mavzularni gaplashganmiz biz. Hop, offline-dagi bolalar bilan va individual shug'ullanayotgan bolalar bilan. Ya'ni bular order blok, to'g'ri. O'zi asli order blokdan bozor yuqoriga ko'tarilishligi kerak. Nima uchun bu yerda yuqoriga ko'tarilmagan? Pastda likvidatsiyalar bor va bozorda talab yo'q. Bozorda talab yo'q. Bizni qay holatda, misol uchun order bloklarni aniq qilib olamiz. Ya'ni ko'tarilishligi ehtimoli yuqori bo'lgan, ya'ni 80-90% ayta olamiz, misol uchun ko'tarilishligiga desanglar. Albatta to'liq likvidatsiyalarni tozalagan bo'lishligi kerak, ya'ni sog'lom order bloklar. Hop, mana bu yerda misol uchun mana likvidatsiyalar bor. Likvidatsiyani tozalagan, mana bu yerdagi order blok ishlab bergan. Ko'tarilgan keyingisi tushyapti. Mana shu zonadagi order blok bizga muhim hisoblanadi. Agarda likvidatsiya olinsa, hop, yuqoriga ko'tariladigan kayfiyati bo'lsa, mana shu zonadagi order blok bizga aniq ishlab beradi. Yuqoridagi bular order blok test hisoblanadi. Bu yerda order blok bor, mana stop loss bilan kichikroq risk bilan kirsak bo'ladi. Bu yerdagi order bloklar bizga bozorda 90% ishlab beradi deb ayta olmaymiz. Hop, aynan mana shu sizlarga ko'rsatayotgan narximdagi order blok ishlab beradi. Sababi bu yerda impuls bilan ko'tarilyapti, buni korreksiyasi bor. Keyingi impuls, buni korreksiyasi. Bu zonadagi order bloklar qarshilik zonasidagi order bloklar ishlab beradi. Agarda tushayotgan trenddagi order blokni aniqlamoqchi bo'lsak, albatta likvidatsiyaga e'tibor qilishligimiz kerak. Xo'p, kunlik time frame'da tushishligi bor, salanani mana shu zonaga, ya'ni $110 gacha yoki $100 gacha bir tushib berishligi kerak. Ya'ni bizga qanchalik arzon bo'lsa, shunchalik yaxshi. Bu kunlik time frame'dagi analiz. Xo'p, endi e'tibor qilamiz.
Kulli time frame'da va hozirgi holatida, shamlarning holati bo'yicha bu e'tibor qilinglar. Bu bozorda texnik analiz. Agarda fundamentalni qanaqadir analizlar chiqib, bu texnik analizlarimizni umuman misol uchun e'tibor qilmasligi, ishlab bermasligi ham mumkin. Aytmoqchi bo'lganim, fundamentalni qanaqadir ijobiy bozorga ijobiy ta'sir qiladigan yangilik chiqsa, bu biz texnik analizda tushish narxlarini aniqlayapmizmi? Bular qo'pol qilib aytganda bir tiyin bo'lib qoladi. Shunga bu bir kichik sabablar. Albatta analiz qilayotganda fundamentalni e'tibor qilinglar coinlarning holatiga. Xo'p, kunlik time frame'da Allohu a'lam eslab qolinglar. Xo'p, mana shu narxda bir bozor harakatlanadi. 122.50. Allohu a'lam 122.50 atrofida bozor bir ko'tarilib beradi. Avvalgi tushishligi bitta bo'lgan ekan, hozirgi tushishligi ham ko'tarilishligi mumkin. Bu yerda bitta narsaga sizlarning e'tiboringlarni tortmoqchiman. Trend liniya bor. Bizda birinchi minimum, ya'ni oxirgi minimum down trendda tushishligida ham va yuqoriga ko'tarilayotganda ham. Bu minimumdan ikkinchi minimumga trend line tortamiz, trend chizig'i. Va bu trend chizig'i bizga coinlarda tushish narxlarini aniqlab beradi. Agarda shu trend ustida harakatlanadigan bo'lsa, ko'tarilib ketishligi mumkin. Chunki bu uptrendga o'zgarayotganligi alomati. Bu yerda mana impuls bilan ko'tarilgan, buni korreksiyasi, xo'p, keyingi impuls bilan harakatlanyapti. Agarda bu tushadigan bo'lsa ham, mana shu trend chizig'ining ustiga tushadi yoki tamom sariq biz tortgan line ustiga tushadi. Shu chizig'ining ustiga tushadi. Xo'p, endi savdoga kirishligimiz uchun bu yerda ikkita tasdiq bo'lyapti. Ikkita tasdiq. Xo'p, $122 va trend oq line $121. Ya'ni $1, $1.5 atrofida xo'p, narx o'ynayapti. Ya'ni mana shu zonadan savdoga kirsak bo'ladi. Bizda ikkita sabab bor hozircha savdoga kirishligimizga. Xo'p, endi buni yaqinroqdan ko'radigan bo'lsak, 4 soatlikda, ya'ni qayoqqa harakatlanyapti? Xo'p, e'tibor qilsanglar, bizga bular kerak emas. Xo'p. 4 soatlikda juda chiroyli harakatlangan avvalgi holatiga e'tibor qiladigan bo'lsak, bu trend line ham kerak emas, xo'p, bu ham kerak emas ekan. Xo'p. E'tibor qilinglar bu yerda biz qarshilik deb o'rganib kelayotgan, o'sha katta time frame'larda ishlab kelayotgan zonalar. Mana. Qarshilik. Bu yerda haqiqatan qarshilik vazifasini bajargan va mana bu yashil shamni ko'rsanglar, impuls bilan buzib o'tgan yuqoriga va buni retestda, ya'ni bu korreksiya emas, retest qilyapti. Ya'ni kichik bir tushishlik. Mana shu zonada savdoga kirsa bo'ladi. Xo'p, hozir shoshilmaymiz savdoga kirishlikka, bir ichki strukturalarda bir analiz qilamiz. Xo'p, take profitlarni keyingi qarshiliklarga qarab aniqlaymiz. Xo'p, hozirgi bir sababi savdoga kirishligimiz uchun mana shu nimadan foydalansak bo'ladi. Xo'p, 4 soatlikda mana shu qarshilikgacha ishlab beradi. Mana shu order blokgacha. Xo'p, mana bizda 3% atrofida bor ekan. Xo'p. 4 soatlik holatda endi bu bizga kerak emas. Hozirgi narxidan savdoga kirishligimiz uchun bitta sabab bor. Endi ichki strukturaga yana bir ko'z tashlaymiz. Ya'ni holat qanaqa? Umumiy holatga e'tibor qiladigan bo'lsak, down trenddamiz. Ya'ni hozir noma'lum trend bo'lib turibdi, balki range yurishligi ham mumkin. Xo'p, bu yerda e'tibor qilsanglar. Bu qarshilik bo'lgan. Xo'p, mana bu yerda qarshilik tasdiqlanyapti. Xo'p, mana bu yerda e'tibor qilinglar mana. Bitta $129 atrofida o birinchi ham bitta qo'llab-quvvatlash zonasi bor. Agarda bu bundan ishlaydigan bo'lsa, mana keyingi tushishligi bu yerda yana bitta sabablari bo'lgan. Xo'p, shuni xotirib qo'yamiz. Bu kerak bo'ladi bizga. Ichki strukturada ham bu line ishlab berar ekan. Bu yerda qo'llab-quvvatlash bo'lgan, qo'llab-quvvatlash buzib o'tgan impuls bilan qarshilik bo'lgan, buzib o'tgan va qarshilik bo'lib qolgan hozirgacha. Bu trend line'lar qarshilik qo'llab-quvvatlash zonalarini to'g'ri topadigan bo'lsanglar, bozorda zo'r ishlab beradi. Ya'ni bemalol mana shularga asoslanib ham savdoga kirsanglar bo'ladi. Men sizlarni qanaqadir fundamental analizlar kuchli, faqat fundamental analiz qilinglar deb e'tiboringlarni u yoqqa qaratmoqchi emasman.
fundamentalniy bozorni holatini kuzatib borishligi kerak, lekin treyderlar bu texnik analizlar bilan uzoqqa bormaysizlar. To'g'ri, misol uchun doimiy foyda qilishinglar mumkin, lekin qo'pol qilib aytganda miyalar faqat shu texnik analiz qilishlik bilan muzlab qoladi. Shunga albatta fundamental analiz qilishlikni ham o'rganinglar. Xo'p, qarshilik bo'lgan bizda trend line bor, yuqoridagi trendga tortadigan bo'lsa, eng yaqin holatiga mana. Xo'p, keyingisi, bundan keyingisigacha ishlagan. Hali ko'tarilishligi kerak hozirgi holati bo'yicha. Xo'p, endi 2 soatlikda ko'ramiz. 2 soatlik, 1 soatlik bizga ishlab beradi. Xo'p, 2 soatlikda zo'r narsa ko'rdim men mana. Zo'r analiz. 1 soatlik mana. Xo'p, 1 soatlikda e'tibor qilinglar bizda. Trend line. Birinchi minimum va ikkinchi minimum. To'g'rimi? Biz eng yaqin minimumlarni olamiz. Aytishlar mumkin, undan avval ham minimum bor edi edi. Bundan avvalgi minimum ham ishlab beradi. U ko'proq narx harakatlanishligiga ishlab beradi. Xo'p, mana. Bu yerda mana shu holatda biz ishlasak bo'ladi. Buni tushish narxi endi ko'proq. Shu 120 dollargacha tushishligi mumkin. Lekin bizga ichki strukturadagi, ya'ni scalping qilishligimizdagi bir sabablar bo'lishligi kerak. Biz 4 soatlikda analiz qilganimizda mana shu 124 dollardan savdoga kirishligimiz uchun bir sabab bor edi. Xo'p, endi mana 1 soatlikda ham analiz qilyapmiz. Stop loss mana. Allohu a'lam mana shu 1-2% gacha yoki mana kichikroq 0.5% gacha qo'ysak bo'ladi. Mana shu holatda bo'lsa, mana aytaylik 1%, 1.5% maksimum. Xo'p, 3%, 4% gacha analiz qilsak bo'ladi take profitda, lekin bizga eng asosiy ishlab beradigani mana. Mana shu sariq trend line. Ya'ni qarshilik. Ana shu yergacha biz ishlasak bo'ladi. Mana shu sog'lom trend hisoblanadi ichki strukturada. Xo'p, 1 soatlikda juda zo'r harakatlangan. Juda zo'r harakatlangan. Xo'p, qarshiliklarga e'tibor qilamiz endi. Bu qarshiliklar, ya'ni yuqoridagi trend chiziqlari, trend line'lar. Xo'p, ikkinchisiga tortadigan bo'lsak, polniy aniqlab beradi bizga oxirigacha. Xo'p, bizda yorib o'tgan trendda va shu trend ustida harakatlanyapti. Ya'ni aytaylik bizga to'g'ri 4% yurishligiga misol uchun kimdirlar kuta olmasligi mumkin yoki bozorga qanaqadir salbiy ta'sir qiladigan yangiliklar chiqib, oqib ketishligi mumkin. Shunga biz endi ichki strukturani analiz qilib scalping qilamiz. Ya'ni 0.5% stop loss qo'ysak ham bo'ladi. Shunda take profitimiz 1% atrofida bo'ladi. Ya'ni 1% take profit olishligimiz osonroq va tezroq bo'ladi. Buni xotirib qo'yamiz. Xo'p, endi 30 minutlik. Xo'p, 30 minutlikda ham bir xil trend. E'tibor qilinglar. Bu trend line'lar bilan ishlashlik tartiblari doim bizni birinchi minimumni ko'rdikmi, birinchi minimumdan ikkinchi minimumga trend tortamiz. Shunda bizga 3-chi tushish narxini aniqlab beradi. 3-chi tushish narxi ham aniqlangan. Bu yerda mana. Xo'p, bu yerda yaqinroq kelgan. Bu yerda bizga aniq tasdiq bo'lyaptimi? Bo'ldi, undan keyingi minimumdan kirsak bo'ladi. Ya'ni birinchi minimumdan keyin ikkinchi minimum tushishligi aniq bo'ldi va undan trend tortdi. Bozor yuqoriga harakatlanyaptimi? Mana shu zonadan savdoga kirsak bo'ladi. Taxminan mana shu yerlarda aytaylik, kirdik. Stop lossimiz mana 1% atrofida. Take profitimiz ham 1% atrofida bo'lar ekan. Ya'ni bu scalping uchun ishlab beradigan yaxshi uslub. Ya'ni 1% ga ishlasak bo'ladi. Xo'p, endi bu yerda qarshilik zonalari, ya'ni take profit qo'yishligimiz uchun bizga eng yaqin qarshilik zonalarni aniqlashimiz kerak bo'ladi. Mana eng yaqin qarshilik. Mana shu zonalarda biz savdodan chiqishligimiz kerak bo'ladi. Illo mana shu yerdan kirgan bo'lsak. Qachonki mana shu yerdan kirgan bo'lsak, bizga birinchi qarshilik zonasi mana shu bo'ladi. Xo'p, yuqoriga harakatlanib kelyapti bozor. Mana harakatlanib kelyapti, impuls korreksiya qilgan, ichki strukturada kelgan mana shu zonagacha. Mana shu zonagacha kelgan. Endi bu yerdan savdoga kiryapmiz. Nima qilamiz? Stop lossni mana minimumga qo'yamiz va hadafni mana shu likvidatsiyaning ustiga qo'yishligimiz kerak. Xo'p, keyingisiga aniqlaymiz. Xo'p, keyingisiga mana bizda oxirgi qarshilik zonasi. Mana shu zonaga bemalol nima qo'yib, hadafni qo'yib ishlasak bo'ladi. Xo'p, e'tibor qilinglar mana. Xo'p, hozirgi narxdan savdoga kiradigan bo'lsak, stop lossimiz mana 1% bo'lyapti, 0.5% bo'lyapti. Qarshiligimiz shunda hop, take profitimiz 3% bo'lyapti. Hop, 0.5%, ya'ni 10 ming dollar bilan kiriladigan bo'lsa, 50 dollar zarar bilan va hadafimiz 300 dollar qo'yilyapti.
mana shu holat bo'yicha ishlasa bo'ladi. Ya'ni bu yerdagi sizlarning asosiy e'tiboringlarni faqat texnik analizda trend laynlarga qaratmoqchiman. Trend liniyalarga va qarshilik va qo'llab-quvvatlash zonalariga. Bu yerda qarshilik qo'llab-quvvatlash zonalarini aniqlashlik juda oson. Eng yaqin hamma time frame'da eng yaqin order block zonalarini aniqlab olamiz. Bullishda ham, bearishda ham, ya'ni uptrendda ham, downtrendda ham order block zonalarini aniqlab olsak, yana ham bizga aniqroq ishlaydi. Xo'p, endi hammasini o'chirib olamiz. Menimcha tushunarli bo'ldi shu yergacha. 15 minutli, 10 minutli va 1 minutligacha kiramiz. 15 minutli time frame holat bir xil, hech qanday katta o'zgarish yo'q. Xo'p, mana bizda eski trend line shu trend line ustida harakatlanyapti. Agarda tushadigan bo'lsa ham bizda katta yo'qotish yo'q. Ya'ni 0.5% stop bilan biz depozitimizni naqdga qaytaradi. E'tibor qilsanglar, mana ichki strukturada o'sha 10 minutlikda, 5 minutlikda juda chiroyli ko'rinadi bozorda holati. Sababi mana harakatlanishligi. Birinchi impuls bilan ko'tarilgan, bu yerda biz uspet qilmadik, ya'ni tushishligini kutamiz albatta. Tasdiq tushyapti bu yerda, mana qaytyapti. Bo'ldi. Mana shu zonadan biz sekin savdoga kirsak bo'ladi va 1% da chiqamiz. Chunki 10 minutli time frame bu bizga tez ishlayveradi. Ya'ni 1 soat, 2 soat, maksimum 3 soatgacha take profit uradi, bo'lmasa 1-2 soatda doimiy 1-2 soatda take profit olamiz. Xo'p, bozor yana harakatlanib kelyapti mana shu trend ustiga. Trendni o'zgartirmaymiz. Chunki birinchi minimumdan biz ikkinchi minimumga tortganmiz. Uchinchi minimum bizga aniq bo'ladi. Savdoga kiramiz. Xo'p, qarshilik bor bizda. Birinchi hadafni olishligimiz uchun, ikkinchi hadafni olishligimiz uchun bu order block bor. Mana shu zonadan savdodan chiqamiz. Xo'p, yana kelyapti. Yana savdoga kiramiz bu yerdan. Yana bizda qarshilik bor bu yerdan. Hadafni qo'yamiz va eng yaqin, ya'ni avvalgi order blocklarga qaraymiz. Xo'p, bu yerda bor mana bizda. Xo'p, mana. Va keyingisi bu. Bularda order block deb, misol uchun kimdirlar yo'q, bu yerda order block yo'q deb aytishligi mumkin. Bu yerda order block bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ya'ni aniq order block deb atashligimiz shart emas. Bu yerda likvidatsiyalar bor. Ya'ni kimdirlar order block yo'q desa, likvidatsiyalarni inkor qila olmaydi. Chunki bu yerda likvidatsiyalar bor. Mana bu yerda ham bor. Maksimumda ham bor. Likvidatsiyalarni albatta tozalashlik kerak. Sizlar likvidatsiyalarga chalg'ib qolishinglar mumkin. Shunda order blocklarga e'tibor qilib va order blocklarga misol uchun yana qo'shimcha qilib likvidatsiyalarni olishinglar mumkin. Shunga albatta order blocklardan keyin likvidatsiyalarga e'tibor qilinglar yoki likvidatsiyalarni aniqlab oldinglarmi? Order blocklarga aniqlik kiritinglar. Xo'p. Bu yerda bizda scalping qilyapmiz. Shu sabab hadafni necha foiz? 4% gacha, 6% gacha ushlab tura olmaymiz. Agarda yana bir strategiya sizlarga, xo'p, minimumdan savdoga kirgan bo'lsanglar, aytaylik. Mana shu narxdan savdoga kirgan bo'lsanglar, xo'p, stop lossni 2% ga qo'ygansizlar. Xo'p, aytaylik, birinchi kirishlik. Xo'p, bu yerda misol uchun $1000 bilan kirgansizlar, misol uchun $20 yo'qotish va hadafingiz $60. Kirgansizlar. Endi ichki struktura bo'yicha, ya'ni aytaylik 10 minutli time frame'da, 5 minutli time frame'da scalping qilsanglar bo'ladi. $5000, $10000 bilan. Chunki sizlarning hadafinglar aniq, misol uchun 6%, $128 gacha chiqadi deb analiz qilgansizlar, yoki tushish narxi $119 gacha tushsa avtomatik sotib oladi deb OKO stop lossidan foydalangansizlar. Endi bu yerda sizlarni analizlar bo'yicha ko'tarilishlik kerak va analiz qildik, mana ko'tarilyapti. Mana shu holatda bizda kattaroq depozit bilan scalping qilsak bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni bitta coin olib qo'ydinglar, tashlab qo'ydinglar, bir hafta kutmaysizlar yoki 3-4 kun kutmaysizlar-da. O'sha coinni o'rganishlik maqsadida, ya'ni xarakterini yodlashlik maqsadida ichki strukturalar bilan scalping qilib doimiy ishlab borsak bo'ladi. Bundan asosiy foyda, misol uchun bitta coin bilan 6 oy ishlaydigan bo'lsak, yoki 1 yil ishlaydigan bo'lsak, u coinni qachon qanaqa holatda ko'tariladi yodlab olamiz. Va plus qo'shimcha fundamentalni ana shu coinni kuzatadigan bo'lsak, qachon qanaqa yangilik chiqaradi. Misol uchun 5 oydan keyin kim bilandir hamkorlik qilmoqchi. Mana shu holatlarigacha misol uchun e'tibor qilib, qanaqadir pump bo'ladigan bo'lsa yoki dump bo'ladigan bo'lsa, oldindan analiz qila olamiz. Shunga bitta coin bilan uzoqroq vaqt ishlashlikni foydalari ko'p. Ya'ni pumplarni yoki dumplardan misol uchun xabardor bo'lamiz. Xo'p, 10 minutli time frame'da ham eski analiz, hech qanday o'zgarish yo'q. Xo'p, 5 minutli time frame'da ham yaqin bo'lganligi uchun o'zgarish yo'q.
Hop, 1 minutlik time frame va bizda bular kerak emas. Hop, 1 minutlik time frame bu yerda misol uchun bizga qanaqadir 2-3% yoki undan ko'p hadaflar bo'lmasligi mumkin, lekin trend line'lardan foydalanib, ya'ni yuqorida aytganimdek ishlasak bo'ladi. Tushish narxlari va yuqorida mana ko'tarilyapti. 1% ga qanoat qilib yoki 0.80 da sotib olsa bo'ladi. Bu yerda 0.5% yurgan bo'ldi. Salanada 1%, 1 minutlik time frame ishlay olmas ekanmiz. Ya'ni Solana coin'i bo'yicha 1 minutlik time frame ishlab bermaydi. Maksimum 10 minutli, 15 minutlikgacha analiz qilib, misol uchun ichki strukturaga kirganimizda ishlasak bo'ladi. Xo'p. Bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi, inshaalloh. Keyingi darslarda o'sha aynan misol uchun tushish narxlarida nimalarga e'tibor qilishligimiz kerak. Misol uchun bozor tushayotganda aynan hozirgi holati Solanani tushyapti. 2 soatli, 1 soatli time frame'larda kichik bir uptrendga o'zgarishli harakatida. Ya'ni uptrendga o'tayotgandek ko'rinyapti bizning ko'zimizga. Buni hozir vaqt hal qiladi. Aynan yillik sham yopiladigan holatda, oylik sham yopiladigan holatda, haftalik sham bugun yopiladi. Shunga muhim holatda, muhim zonada turibmiz. Shunga albatta inshaalloh kuzatinglar. Birinchi o'rinda sizlar analiz xossalarni kuzatinglar. Depozit bilan kirib, misol uchun 10 ming bo'ladimi, 50 ming, 100 ming bo'ladimi? Shoshilmanglar. Analiz qilinglar. Bir nechta analiz qilinglar. Bitta coinda o'sha kamida 10 ta signal qilinglar. O'zingizlar uchun. Bu bir hafta vaqt oladimi, bir kun vaqt oladimi, bir oy vaqt oladimi? 10 ta signaldan qanchasi o'xshaydi. Shunga qarab keyin real depozit bilan kirsanglar bo'ladi. Ungacha sizlarga maslahatim faqat analiz qilib, o'sha coinni yodlanglar, o'rganinglar, keyin savdoga kiringlar. Любой odam investor bo'ladimi, trader bo'ladimi yoki o'sha scalping ishlayman faqat har kuni degan odam bo'ladimi? Bitta coin bilan kamida 2-3 oy ishlashligini maslahat beraman. Va u bitta coin top 10 talikdagi coinlar bo'lishligi kerak. Maslahatim Solana, Ethereum, XRP ancha ko'tarilib ketgan, unda risk yuqori. Xo'p, Doge bor. Xo'p, top 10 talikdagi coinlar bilan ishlasanglar yaxshi. Buni sababi market kapitalizatsiya yuqori, ancha-munchaga manipulyatsiya bo'lmaydi bu coinlar. Shunga top 10 talikdagi coinlar bilan ishlasanglar ancha o'rganib olasizlar bozor harakatini. Xo'p, tushunmagan joylarni albatta so'ranglar, izohlarda qoldiringlar. Men ularni inobatga olib, keyingi darslarda o'sha aynan nimaga misol uchun men o'zim e'tibor qilmayapman, shularga ko'proq fokus qaratishlikka harakat qilaman. Xo'p, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum.